Bugun Alloh qoshiga uchayapman qush bo'lib. Gunohlarim ortimda abadiy bir tush ko'rib. Shuncha umr yashab men joynamozim ham bildim. Ammo o'sha gilamdan mansabni ustun qo'ydim. Bir tilovat qilmadim borib otam go'riga. Bugun esa bollarim kelmas mening qoshimga. Qo'shni go'rda kim yotar, bilmadim qanday inson. Balki badbaxt zinokor yoki mo'min musulmon. Alloh deya baqirsam, savob uchun kech bo'ldi. Qabrda yolg'iz o'zim, borar joyim pesh bo'ldi. Shayton hiylasidan qocholmay bugun qabr azobiga tutildim butkul. Mayyitman oq surub tanamda tugun. Suyaklarim titrar, gunohkor o'zim.